Bahor fasli qishloq xo'jaligida eng muhim pallalardan sanaladi. Yerlarni ekishga tayyorlash va urug' qadash kabi dolzarb yumushlar amalga oshiriladigan ushbu davr dehqonlardan doimgidanda ko'proq mehnat qilishni, har bir daqiqani g'animat bilishni talab etadi. Dala maydonlariga ekilgan g'alla va paxtadan yuqori hosil olishda bahorgi agrotexnik tadbirlarning o'rni nihoyatda yuqori. Ana shu maqsadda Sirdaryo viloyati sektor rahbarlari hududlarda bo'lib agrotexnik tadbirlarda ishtirok etadigan qishloq xo'jaligi texnikalarini mavsumga shayligini ko'zdan kechirishdi. Dastlab mutasaddi Oqoltin tumaniga tashrif buyurishdi. To'liq shay holatga keltirilgan texnikalar ishchi guruh tomonidan birma-bir nazoratdan o'tkazildi. O'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish yuzasidan mas'ullarga aniq ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Bundan tashqari seminar ishtirokchilariga yer maydonini chigit ekish ishlariga sifatli tarzda tayyorlash, ekish mavsumi oldidan mineral o'g'it, dorilangan sifatli urug' zaxirasini yaratish, ekiladigan maydonlarni me'yorda sug'orishni tashkil etish bo'yicha alohida tushuntirishlar berildi. Oqoltin tumanimizda 2023 yil qishloq xo'jaligi dala ishlarida qatnashuvchi qishloq xo'jaligi texnikalarini ko'rikdan o'tkazish bo'yicha amaliy seminar o'tkazilyapti. Bu yilgi o'sha bahorgi dala ishlarimizda 125 tonna chopiq traktori, 125 tonna chopiq kultivatorlari, bundan tashqari 75 tonna chiktek selkalari, 60 tonna haydov texnikalari chizil bilan birgalikda ishtirok etadi. Bu borada bir qancha ishlar olib borildi. To'liq yaroqligini ko'zdan kechirgandan so'ng ularni topshirish, ishlash sertifikatlarini berib ishlashiga ruxsat beriladi. Bundan tashqari mana Bobur qishloq xo'jaligi g'allachilik klasteri tomonidan yangi pnevmatik selkalar olib kelindi. O'sha prezidentimiz tomonidan qishloq xo'jaligiga berilayotgan e'tibor natijasida klasterlar faoliyati juda izchillik bilan rivojlanib boryapti. Viloyat ishchi guruhining navbatdagi manzili qishloq xo'jaligi va chorvachilikka moslashgan hududlarimizdan biri bo'lgan Sardoba tumani bo'ldi. Ma'lumot o'rnida qayd etish kerakki, tumanda 2023 yil uchun jami 23758 gektar yer maydoniga, shundan 11000 gektar paxta va 12758 gektar g'alla ekilishi rejalashtirilgan. Ushbu ekin maydonlariga 730 ta qishloq xo'jaligi texnikalari va agregatlari orqali xizmat ko'rsatiladi. Viloyat sektor rahbarlari mavjud 42 ta haydov, 98 ta chopiq traktori va kultivator, 34 ta chigit ekish texnikalari, 37 ta purkagich, 30 ta o'g'it sepkich, 118 ta tishli barona, 18 ta paxta terish mashinasi, 22 ta g'alla o'rish kombayni, 13 ta tekislagich, 32 ta chizillar sifatli tarzda ta'mirlanib, mavsumga shay holatga keltirilganligini guvohi bo'lishdi. Seminarda so'zga chiqqanlar yerlarni ekishga sifatli tarzda tayyorlash mo'l hosil olishning muhim shartlaridan biri ekanligi, bu borada yangi zamonaviy usullar, texnologiyalar va ilmiy xulosalardan foydalanish lozimligi haqida fikr bildirishdi. Joriy yilgi g'alla va paxta xirmoni uchun Boyovut tumanida ham yuqori hosil olish maqsadida qishloq xo'jaligi jonkuyarlari va mexanizatorlar tomonidan samarali ishlar olib borilmoqda. Tumanda o'tkazilgan seminarda viloyat sektor rahbarlaridan iborat ishchi guruhi tomonidan joriy yilgi maqsad va vazifalar bajarilishi lozim bo'lgan ishlar yuzasidan ko'rsatmalar berildi. Tumanda joriy yilda g'alladan o'rtacha 75-80 sentnerdan yoki o'tgan yilga nisbatan 10 sentnerdan yuqori don yetishtirilishi hamda paxtadan prognoz o'rtacha 40-45 sentnerdan yoki o'tgan yilga nisbatan 10 sentnerdan oshiqcha paxta yetishtirish kutilmoqda. Sababi agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida amalga oshirilishi, sohaga tejamkor texnologiyalarni joriy qilish va havo haroratining qulay kelishi g'alla va paxta hosilining oshishiga olib keladi. Viloyatimizda 2023 yil hosili uchun 77500 gektar yerga chigit ekish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda ushbu chigit ekish mavsumini muvaffaqiyatli o'tkazish maqsadida barcha tumanlarimizda texnikalar markazlashgan holda belgilangan manzillarga yig'ilib, ta'mirlash ishlari yakunlanish arafasida. Viloyatimizning 4 ta tumanida Oqoltin, Sardoba, Xovos va Boyovut tumanida ushbu texnikalarni mavsumga shayligini tekshirish bo'yicha ishchi guruh bilan birgalikda joylarda seminarlar o'tkazilyapti. Viloyatimiz bo'yicha 11 mingdan oshiq texnika mavsumda qatnashishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda ushbu texnikalarni barchasi ta'mirdan chiqarilgan. Dehqonlarimizning gapi bor, texnika dehqonning qanoti. Biz mana shu 77500 gektar joydan yuqori hosil olishimiz uchun birinchi navbatda tishli baranalardan boshlashimiz kerak. Tishli barana birinchi dalaga kiradigan texnika bo'lib, bu baranalash juda ham dolzarb agrotexnik tadbir hisoblanadi. Sababi viloyatimizning aksariyat hududlarida o'zini namiga ekiladi. O'sha namni saqlab qolish maqsadida baranalanadi. Shuning uchun baranaga juda ham katta ahamiyat qaratilgan. Joylarda shunaqangi ustaxonalarimiz bor, baranani o'sha temirni qizdirib, yedirilgan barana tishlarini bir xil me'yorga keltirib,
joyiga qaytarib qo'yib, mana shunaqangi ta'mirlash ishlarini amalga oshiryapmiz. Mana shu oshirilgan ishlarning sifatini, shu mavsumga shayligini ko'rish bo'yicha mana shu viloyat hokimimiz rahbarligida ishchi guruh mana tumanlarda seminarlarni o'tkazib, ushbu texnikalarning mavsumga shayligini nazoratini olib boryapmiz. Shuningdek, seminarda endi har bir fermer yer bilan ishlashda ilm-fanga tayanishi kerakligi, mineral o'g'itlar me'yorlariga qat'iy rioya qilish lozimligi alohida ta'kidlandi. Shu bilan bir qatorda ushbu vazifalarni tezkorlik bilan tizimli ravishda amalga oshirish bo'yicha fermerlarga topshiriq va tavsiyalar berildi. Boyov tumanimizda joriy yil hosili uchun 12 ming gektar boshoqli don hamda paxta hosili uchun 11 ming gektar chigit ekish rejalashtirilgan bo'lib, mavjud paxta ekish uchun texnikalarni sozligi, yaroqligi, shayligi agroinspeksiyadan Boyov tumani bo'limi tomonidan nazorat tartibida o'rganib chiqildi hamda hozirgi kunda sozligi to'g'risida har bir texnikalarga sertifikat berishi ta'minlandi. Tumanimizda hozirgi kunda paxta ekish uchun 231 ta chopiq traktor mavjud. Shuningdek, 128 ta selkalarimiz 4 dona yuqori unumli hamda 74 dona oddiy selkalarni tashkil etadi. Undan tashqari kultivatorlarimiz ham xuddi shunday 231 ta jalb qilingan. Chigit ekish selkalarimiz 108 ta, g'alla o'rish kombaynlarining ham shayligi nazorat qilinib, hozirgi kunda 41 ta g'alla ekish kombaynlari soz holatda keltirilgan. Shuningdek, purkagichlar, mineral sepkichlar, yer tekislagichlar, chizillar, tishli baranalarni ham soz holatligi o'rganilib, hozirgi kunda mana shu paxta ekish uchun barcha texnikalar, qishloq xo'jalik texnikalari soz holatga keltirilgan. Albatta, paxta va g'alladan yuqori hosil olishda mamlakatimiz iqlim sharoitiga mos o'simliklarda uchraydigan kasalliklarga chidamli urug'larni yerga qadash ham katta ahamiyat kasb etadi. Sayxunobod tumani hududida joylashgan Politex urug'chilik klasterida bo'lgan viloyat sektor rahbarlari korxona ish quvvati, maskanda yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Loyiha qiymati 15 milliard so'm bo'lgan mazkur ishlab chiqarish korxonasida hozirgi kunda 60 nafar ish o'rinlari yaratilgan. Zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan mazkur ishlab chiqarish korxonasida yuqori hosildorlik taqdim eta oladigan urug' larni dorlash yo'lga qo'yilgan. Bugungi urug'chilik sohamizda innovatsiyani joriy qilish o'sha hukumatimiz tomonidan klasterlarga qo'yilgan oldiga qo'yilgan vazifalardan yana biri ijrosini ta'minlash maqsadida Sayxunobod tumanida urug'chilik korxonasini tashkil qildik. Ushbu korxona bizga mana shu eng zamonaviy tartibda paxta, g'alla urug'larini sifatli tayyorlashda bizga qo'l keladi. Uskunalarni Germaniya va Turkiya davlatlaridan keltirganmiz. Bu uskunalarda ustunlik tarafi shundaki, bularda tayyorlangan urug'likda o'sha unuvchanlik miqdori 99%gacha kafolatlanadi. Bu albatta qishloq xo'jalik sohamizda keyinchalik mo'l ko'l hosil olish imkoniyatini beradi. Yuqori hosil albatta bu klasterga ko'proq xomashyoga ega bo'lish va o'sha tayyor mahsulot ishlab chiqarishda ko'proq daromadga ega bo'lish imkoniyatini beradi. Buning uchun hosildorlikni yuqori bo'lishi esa o'z-o'zidan albatta o'sha hosildorlikka ta'sir qiluvchi eng katta omillardan biri bu ekiladigan paxta yoki g'allamizni urug'ini sifatli tayyorlab olish deb hisobladik. Qishloq xo'jaligida har bir soniya ham yuqori hosildorlik kafolati ekanligini chuqur anglab yetgan holda bugun fermer va dehqonlarimiz barcha turdagi texnikalarni to'la shay holatga keltirishmoqda. Bu esa albatta mamlakatimiz xirmoni uchun munosib hissa qo'shishga imkon beradi.